السلام عليكم. اوكي الله يحشم استاذ تزومس لا تشارتش يا بسلامه كنوا لا خير لي وتوتما حمير لي تزومس لا جوني لو ماما سبارك لا نقلار بلان تانشامز ما سيرغلي ماشنا بازاردا سبارك لا نقلار كوتارلغان ني دولك سبارك هم اوشا نقلار كوتارلغان سالون ديغي موامولغا قاراغاندا زاوت ديغي موامولغا قاراغاندا bozorga ta'siri bor обязательно ko'tarilgan azgan narxlari o'shaning uchun moshina bozoridan sergelidan sergeli moshina bozoridan spark narxlari bilan tanishtiramiz xudo xohlasa obuna bo'lmagan bo'lsanglar hani obuna bo'lishni eslatib qo'yamiz yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar video yoqsa layk yoqmasa dislayk biz videolar bismillah deb boshlaymiz bizada birinchi spark 4-payz 2020-yil 28,500 telefonlari 99 789 73 77 kraskasi toza 8700 desa 8700 kraskasi toza mashinani bitta ko'rsatamiz mashina svejiy yepyangi turibdi holatlari cho'kib kelgan avtomat bu holatlarni ichini ochib mana bitta ko'rsatamiz salondagi holatlari top toza yep yangi mashina bemalol olib maza haydasa bo'ladi narxi normal lekin 8700 so'rayaptilar 2020 yilga yomon so'ramayaptilar agar kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilinglar mashina holati yep yangi ekan egani o'zida turibdi oka rahmat bozoringiz bersin keyingi mashinaga o'tamiz hop spark turibdi pozitsiyasi 2-pozitsiyami 1 yevro ekan 2014 135 ming yurgan 6700 dollarmi narxini 6000 dollarmi mana shunaqa dollar 99lik 072 72 22 mashina holati mana mana shundoq 1 yevro avtomatda bu 1 yevro avtomat bir motor bo'lishi kerak bu hop tablolarga salafalla yo'q o'zi shunaqa 135 ming yurgan mashinani gap yo'q lekin mashinani yaxshi qarab qo'yishibdi cho'tki qo'yishibdi mashinani salonlari zo'r 7 depoliklarda jmniki eshiklari ham cho'tki turibdi hali holat mana mana shundoq agar kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilinglar yomon emas mashinalar svejiy cho'tki ekan biz keyingi mashinaga o'tamiz xudo xohlasa bismillah 2020 hop 2020 yil 9,5 ming yurgan 9200 so'rayaptilar kraskasi top toza 4-payzi avtomat telefonlari 99 0 hop eting nomeringiz 97-195 telefon qilsanglar bo'ladi bu akamlarda 3tami 4ta bor ekan mana shunaqami hammasi avtomat mexanika ham bor avtomat ham bor ekan boshqa mashinalar ham bor ekan xullas tirikchilik ekanlar oka mana holati mashinani yomon emas cho'tki avtomat kraskasi 100% toza 100% libo ustidan olib kelib tekshirib olsanglar bo'ladi 100% toza kraskasi mana salonni ichlari yili necha ekan 20 oka cho'tki ekan kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilinglar mashina sostanasi ham cho'tki damaslari ham bor ekan kamazlari ham bor ekan mashinalari bor ekan aka rahmat bozoringiz bersin hop biza keyingi mashinaga o'tamiz reklamayotgan futbolo'q hop 2013 yil 256 ming yurgan ekan 4-pakli gazlari bor ekan telefon shumi oka 97-764-09-92 telefon qilsanglar bo'ladi pozitsiyasi biri buni birinchi pozitsiya kraskasi qanaqa oka buni krilloda bor narigi tomon nariga taraf krilloda bor qolgan joylari toza but butun hop narxi nechi pul 5,5 so'raymiz kelishtirib beramiz 5,5 so'rayaptilar eshitdinglar kelishtirib berar ekanlar mashinani bitta ko'rsatamiz holatini mana shu tarafda krilloda bor mana shu krilloda bor ekan salonni ichidagi holatlari mana mana shundoq yomon emas 65talikmi gaz ballonlari ham 65talik hop 4-pakli alo qilingan oshna qilingan cho'tki ekan lekin bilinib turibdi koreyskiy sidenada qilib ko'ja qilib mana issiq kunda tellasib tashlamadimi oka yo'q anaqa yaxshisi yaxshisimi telab yana
خب اگر کیمیا کسی با تلفن کردیم ماشته بگشت تو نریشید تو بده رحمت اوکی خب کیمیا 19 اینچیل 93 میورگن 7800 سوراتن نرخانه کراسکیاس روان بود تو رفتمت روان تلفن نمری زیت وقتی 90 نمره لاره 335 250 گم میمال تلفن خسیل بود ماشته میتونیم تازه کراسکیاسه کراسکیاس تازه روان تور افتمت ماشین قرن آز سلون نمید آچ کورستمزه تور افتمت چوکی قمت پولیک لدن قو قولیان یعنی رادیو لاری آقو دردت اوشیر قویلی اکیولاتر داد گنم اما با قومستن تاقا ماشین خالت منه ماشین دا چوکی همه نرسه لاره بارک روان روان یخش ماشینه سر باشه چرا شکرده اکسپورتی خبر ایلا بار چونم یخش در یخشم یخش نیشگیری حقیقت دارم اوکی بازار ایزی بیرسن رحمت چرچمی ماشین تنگ اگر حقیقت در کمی قضو بس بیمان تلفن خوریلی نومرلانی اتدیک کنی ماشین گو تنگز خب بسم الله بزید کنی ماشین هنگز سپر 2020 تو رفتمت در بویمه تو رفتمت کراسکس با تاب تازه پرابیگی چه 12000 یورگن حلال گازی اول گازی کراسکس تازه 12000 حلال یورگن نرخ نش بود 9400 سوراتلی اوتادیگان جای بار کلیشدیگان جای بار نوروتلاری قالار کن خاص کورسانز نوروتلارنی تلفن نمبر زیت ورسیز 90 936 99 89 bemalol telefon qilinglar hozir navrotlarni ko'rsam birinchi tashqaridagi holatini ko'rsatamiz tashqarida ham tak 222 difuzorlar qo'yilgan video registrator ana iPhone deymanda video registrator yaxshisi video registrator qimmat turibdi hop oldida hamma narsasi o'ziniki jek 3 holatlari yaxshi hop chexollari yaxshi xolla qo'yilgan ekan. Haqiqatda yaxshi xol. Mercedes deflektor, Malibu rul, Mercedes deflektor, Mercedes. Xo'p, yetadi poliklar. Chexollari zo'r ekan. Yaxshi zo'r chotki. Navrotlari qolar ekan. 9400 so'rayaptilar, kelishadigan joyi bor. Oke, bozoringizni bersa zo'r ekan. اوکی چی خول نشپلی چی خول مش؟ بیمیم اما اوکی دیو اوگانم از دیو شد اوز دو باره دیو پولی پولی کنیس مدر آتوز مین یوانو دیو بیانه پولی کم؟ تری دیو نمه در خیلی یت دیده یت دیده یت دیده یت دیده اوکی بازاریز برسه رحمه خب ماشنا حقیقتا یخشی که نوروز لاره بار یخت دیو چرالی اگر ماشنا بزگینی ماشنا خب بسم الله بزده که این ماشنا از 2018 یل bu ana 1 yevro avtomatmi yoki 2 yevro. Ay 2 yevro avtomati. Ravon ekan-da bu. Ravon. Probegi qancha yoki? 66. 66000 yurgan. Gazi yo'q, kraskasi bor-a? O'ziniki. Ha, radnoy hamma narsasi. Radnoy kraskalari chotki ekan, holatlari yaxshi. Narxi nech pul yoki? 7800. 7800 kelishadigan joyi bor. Telefon nomeringiz? 99-li 816 48 15 bemalol telefon qilinglar mashinani bitta tashqarisi ko'rsa mana. Xo'p. 4 10 15 balolli o'yilgan ekan. Holati mana mana shunda. Yaxshi. Sal pisar qotdi oldi balonlari. Mashina toza bo'ldilar. Mana mash holatda mashina. Qiziq bo'lsa telefon qilinglar, vizatini yoqsa gaplashinglar. Telefon nomerlarini olib berdik. Biz keyin mashinaga o'tamiz. Всё, давай. Bismillah. Bizada keyingi sparkimiz 2018-2019 yil ishlab chiqarilgan. Так, 4-3 pozitsiya avtomat, full navrotlari bor, kraskasi bor. Kraska toza. Top toza. Top toza. Probegi qancha? Qavigi 21000. 21000 halol. Halol. Gazi bor yo'q? Gazi bor. Gazi bor. 65 litrli 4-inch pakalikdanmi? 4-inch pakalik. 4-inch pakalikni gaz bor. Narxi nech bud? Narxi 8600 so'rab kelsangiz. Xo'p, telefon nomeringizni aytvorsiz. 99-lik 684 84 92. Xo'p, nomerlarni oldik, narxini oldik, mashinaning navrotlari bor ekan, ko'rsatamiz hozir.
ماشین تاشکار کوشته 15 وستن سکیالان تاخوی تلو کامله خب تورتیش پک یالینه مزه چیچ پک یالینه یعنی آنو گاز چگه سالادش تله ابلیتوفکی 222 مرد مای بخلانه ابلیتوفکی استن خویل گنه گم چرالی تو رکیم ماش ابلیتوفکی چی گه چی خورن که دوست کنم کردن چرالی که خب 15 سکی بالوله ماشین آخالت با تکور سامزه خب سالون چی گو تازه مرسدس دیفلکتر مرسدس رول کیش مدل رول ده خب سیگنال هم یخش سیگنال خب ریچک رو قویلیم حالت لاره یخش چی خورلانه یخش لار تخت خوید تلا گفت سوز یک ماشین یک قرار خویش ماشین که میکی سیزی که من اویزی که من چوت که قرار خویگه نگفت سی این دیفیزور لاره یک تک خوید تلا خب اوکی رحمت بازاریز برسن چوت که ماشین هیچ بلوزی بر بارس 8600 bo'lsa beraver ekanlar, egani o'zida. Bemalol telefon qilinglar. Rahmat e'tibor uchun biz davom etamiz. Shep o'tib beramiz. 2017-yil. 3-chi paytsan, to'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri ekan-a. Probegi qanaqa? Probegi 48000. 48000? Halol. Gazi yo'q. Toza, bez gaz. Kraskasi? Kraska bitta ichida petno bor. Bitta ichida petno bor, qolgan joyi top-toza. Qolgan joyi top-toza. Xo'p, eshitinglar, narxi nechmi? Narxi o'ka 7800. 7800 so'ros kelishadigan joyi bor. 7800. Xo'p, telefon nomeringizni aytib o'rsangiz. 97-li 712 2201 2201. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi, mashinani bitta ko'rsatamiz. Turishi yaxshi, 4 ballon taqib qo'yganlar. Holatlari cho'tki ekan, tak salon tashqarisi yaxshi mashina. Bitta ichida petnosi bor dedilar. Salon ichida poliki bor, ortishi narsasi yo'q, kichik holi bor. Yaxshi, yaxshi qarab qo'yilgan mashina. Yomon emas. Mana akkumulyatorlar qo'yishdi, sariq rangli. Holati yaxshi. Okey, narx qilishdimi? Nechilib bermaysiz? 7-6 bermadim. 7-6 bermadingiz. 7-7 berarkansiz. Men sizga bo'lgan narx aytdim. Ha, yo'q. 8 sotib olamiz. Ha, taqalganni tezroq berib yuboradigan joyini. Oxiri kechki bozor bo'lgani uchun. Kechki bozor bo'lgani uchun oxirgi narxini eshitdilar, shu narsani imet video qilib qo'yinglar. Rahmat e'tibor uchun biz davom etamiz. Okey, bozoringiz bersin, charchamang. Xo'p. Keyingi mashinaga o'tamiz. Deymanu keyingi mashina qatta endi. Xo'p. Qizil Spark ayolligi kerak bo'lsa, mexaniki 5.5 so'rashyapti. 150 ming yurgan kraskasi bor. Kitishida kraskasi bor. Telefon nomer shu nomer 90-953-0002. Xo'p, mashinaning bitta holatini ko'rsataman. O'zaro yo'li, avyoli, hamma yo'q Qizil Spark bo'lsa. Mana mashinaning holatlari. Difizor taqib qo'ygan. Chiroyli vidini ochib qo'ygan mashinani. Ular bo'ldingiz, o'tishingiz. Salon ichidagi holat. Rullari yo hamma narsasi cho'tki. Ko'rinishi yaxshi. Yomon emas ekan. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. I bularda mana ham bor, ikkinchi qizillari. Avtomat bu. 2011-yil 4 yevro avtomat. Kraskasi bormi uni? Toza. 68000 yurgan halol ekan. Salon ichidagi holatlari. Haqiqatan kam haydalgan mashina bilinadi o'zi. Sirasi bilinadi. Mashina stansiyasi cho'tki. Zo'r ekan. Okey, nechta pul bundan? Pul nechta? 6400 so'rayaptilar. Kelishadigan joyi bor 97-li 775-0242 nomerlar. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Xo'p. Degan ham mashinalar ham ularniki. 18-19 avtomat Spark 86 ming yurgan 1.5 8 ming narxi 97-li 775-0242. Mashinalar holati mana mana shunda. 8.5 ming so'rab. Yomon emas, cho'tki mashina sastenalari qilishsa ham bo'ladi.
qachib yotibsiz? Ha. Orqalari, qo'llari. Umuman yana yomon emas, mashinalar chiqdi. Kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilinglar. Akamda 2 3 ta 4 ta 5 ta 10 tacha sparklari bor. Sodalar o'zi agar sizlar sotiladigan spark bo'lsa, ham murojaat qilsanglar bo'ladi. Sparkchilar deyiladi-yu. Bularda mana mana shu turgan hamma mashina ularniki. Okay? Bozoringizga kelsa rahmat charchamang. Hop. Ha. Menimcha endi shu yerda video tugatamiz. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, kanalga yangi bo'lsa obuna bo'lishni unutmanglar. Kommentariyada o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Bo'ldi tugadi. Kommentariyada o'zingizlar fikrlaringizni qoldiringlar. Videoda podelitsani bosinglar, shu ozgina rezultatni ko'ringlar, biz nima bo'lar ekan. Xo'p. Keyin agar sizlarda sotiladigan mashinalar bo'lsa, begona qilmanglar. O'zimiz olib qolamiz. 93 nomerimiz 396-7177. Sotiladigan mashina bo'lsa, o'zimiz bemalol chiqib ko'ringlar. O'zimizni tirichiligiga olib qolamiz. Rahmat e'tibor uchun. Salomat bo'linglar. Yangi videolarni Xudo xohlasa chiqarishda davom etamiz. Rahmat.